अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम bir orunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarının kurbanlıkları, makam mertebeleri, Allah Teala tomonidan ularga ato etilgan mukofotlarni zikr qilib, shunday deydilar: Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu o'zining barcha mol-mulkini Allah Teala yo'lida berib, o'zlari chakmon kiyib oldilar. Biroq Allah Teala uni qandoq mukofotladi? Allah Teala unga butun Arabiston ustidan podshohlik ato etdi. Uning quli orqali islomni qaytadan tiriltirdi. Murtad bo'lgan Arabistonni yanada yengib ko'rsatdi. Allah Teala unga hech kimning o'y xayoliga ham kelmagan narsalarni ato etdi. Qisqasi, bu kishilarning sidq va vafo, ixlos va samimiyliklari har bir musulmon uchun o'rnak olishga loyiq namunadir. Sahobalarning hayoti shunday hayot ediki, barcha payg'ambarlar ichidan bironta payg'ambarning hayotida bu misol topilmaydi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: haqiqiy narsa shuki, inson o'z xohish istaklaridan ajralib Allah Taala huzuriga kelmagunga qadar u hech narsani topa olmaydi. Aksincha, o'ziga ziyon keltiradi. Biroq barcha nafsoniy his-tuyg'ular va xohish istaklardan ajralib, bo'sh qo'llar va pokiza qalb bilan Allah Taala huzuriga borganda, Allah Taala unga ato etib, unga yordam beradi. Ammo shart shuki, inson o'lim uchun tayyor bo'lib, uning yo'lida xorlik va o'limdan qo'rqmaydigan bo'lib qolsin. Qaranglar, dunyo foni bo'lib, hech kim unda doimiy qolmaydi. Biroq Allah Taala uchun uni tark etgan kishilar undan lazzatlanadilar. Shuning uchun kimda kim Allah Taolaga muqarrab bo'lsa, Allah Taala dunyoda unga maqom martaba ato etadi. Ana shu maqom martaba dunyoparast kishilar qandaydir xitob yoki bironta joyda hurmat ehtirom yoxud saroydan masnadlar topilishi uchun va masnadga o'tiradigan kishilar ro'yxatiga qo'shilishi uchun intiladigan maqom martabadir. Qisqasi, dunyodagi barcha hurmat ehtiromlar unga ato etiladi va Alloh taolo uchun barcha narsalarni tark etish
hamda yo'qotishga tayyor bo'lgan, balki tark etib qo'ygan kishilarning buyukligi va hurmat ehtiromi har bir qalbga solinadi. Xullas, Alloh taolo uchun yo'qotgan kishilarga barchasi ato etiladi. Yana bir rivoyatga ko'ra, u alayhissalom shunday dedilar: dunyodagi hukumatlar uchun qurbonlik qilgan kishi mukofotlanadi. Nima, Xudo uchun qurbonlik qilgan kishi mukofotlanmaydimi? Ular Alloh taolaning yo'lida bergan narsalaridan bir necha marotaba ko'prog'ini topmagunga qadar o'lmaydilar. Alloh taolo hech kimdan qarzdor bo'lib qolmaydi. Ammo afsuski, bu gaplarni tan oladigan va bu haqiqatdan xabar topadigan kishilar nihoyatda oz. Sidq va vafo, ixlos va samimiylik ko'rsatadigan zotlarning namunalari shu qadar yuksakki, inson ko'rib hayron qoladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning ilohiy quvvati nafaqat ularning muhabbat yo'sinlarini o'zgartirdi, ya'ni oldin boshqa narsalarga bo'lgan muhabbat yo'sinlarini Alloh taolo tomoniga qaratib qo'ydilar. Balki ushbu muhabbatlarini oldin dunyoda misoli topilmagan darajaga yuksaltirdilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom nihoyatda go'zal uslubda bu muhabbatning balandligiga misol keltirganlar. U zot alayhissalom deydilar: sahobalarning muhabbat darajalari hamda qurbonliklarining misollari oldingi payg'ambarlarning hayotida ham uchramaydi. Gap payg'ambarlarga iymon keltirganlar to'g'risida bo'lsa, ularning maqom martabasi sahobalar muqobilasida nihoyatda pastroq edi. Sahobalar o'zlarining barcha nafsoniy xohish istaklaridan pok edilar. Bu sahobalar pokiza qalbli, Alloh taolo uchun xolis bo'lib turib, faqatgina Alloh taolaning roziligini istagan holda o'z hayotlarini kechirguvchi edilar. Shunday ahvol bo'lganda Alloh taolo ham mukofotlaydi va cheksiz ato etadi. Biz bu narsalarni sahobalarning hayotida kuzatamiz. Men ba'zi sahobalarning ular qanday qilib o'z nafslarini Alloh taolaning qo'li ostida qilib olganlari haqidagi ayrim voqealarni taqdim etaman. Hazrat Ibod ibn Bashar bir ansoriy sahoba bo'lgan. Bu kishi aynan o'rta yosh, 35 yoshda shahid bo'ldi. Bu sahobaning ibodati va Qur'oni Karimni tilovat qilish voqeasini bayon etib, Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha shunday deydilar: bir kechasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tahajjud paytida uyg'onganlarida masjiddan Qur'oni Karim tilovati ovozi kelayotgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam tahajjud uchun nihoyatda erta turar edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu ovoz ibodnikimi deb so'radilar. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha deydilar: men ha uning ovoziga o'xshayapti dedim. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam u uchun shunday duo qildilar: ey Alloh, ibodga rahm qilgin. Kechasi turib o'z tunlarini ibodat hamda Qur'oni Karim tilovati bilan o'tkazadigan kishilar naqadar baxtli kishilar edi. Ular bevosita payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning duolariga voris bo'ldilar. Ular kechasi turib Alloh taolani rozi qilish hamda uning rahmatlarini hosil qilish uchun uni chaqirar edilar. Hazrat Ibod radhiyallohu taala anhu o'z tushi bois
shahidlik maqomiga erishishiga ishonar edi. Hazrat Abu Said Xudri deydi, bir marta Hazrat Ibod menga, men tushimda osmon yorilgani va men unga kirganimdan so'ng u qaytadan o'rniga kelib qolganini ko'rganman deb aytdi. Shuning uchun men bu tushimdan ishonamanki, Alloh taolo menga shahidlik darajasini ato etadi. Uning bu tushi Yamoma jangida ro'yobga chiqdi. U kishi nihoyatda jasurlik bilan jang qilayotib shahid bo'ldi. Biroq qaysi dushman bilan ular jang qilayotgan bo'lsa, mazkur sahobaning guruhi zafar qozongan. Mazkur guruhda barcha ansoriy sahobalar qatnashgan edilar. Hazrat Ibod radhiyallohu ta'ala anhu shahid bo'lsa-da, ammo dushman ustidan zafar qozondilar. Hazrat Abu Said Xudri deydilar, jangdan so'ng qilich yaralari sabab yuzini tanib bo'lmas edi. Uning jasadini tanasining bir belgisi orqali tanib oldik. Tarix bizga yana Harom ibn Malhon ismli sahoba to'g'risida xabar beradi. Bu navqiron kishi boshqalarga Qur'on o'rgatish, kambag'allar hamda ashabi suffaga xizmat qilishda doimo peshqadamlardan bo'lar edi. Bani Omir qabilasining bir delegatsiyasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bizga targ'ibot qilish uchun ozgina kishilarni yuboring, toki biz islom to'g'risida bilib, kishilarimiz ham islomga kirsinlar deb iltimos qildi. Ularning niyati yomon edi va u kishilar ishonchga loyiq emas edi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga dedilar, men sizlardan xavotirlanaman. Ehtimol odamlaringiz men yuborgan kishilarga ziyon yetkazar. Buni eshitib ularning sardori, men kafolat beraman, bular mening panohimda bo'ladilar dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir guruhni Bani Omir tomoniga yuborib, unga amir qilib Harom ibn Malhonni tayinladilar. Bu delegatsiya u yerga yetib borganida Harom ibn Malhon ularning niyatlari yomon ekanligini hamda qandaydir noxushlikni sezib, o'z hamrohlariga dedi, ehtiyot bo'linglar, biz biror chora ko'rishimiz kerak. Barchamiz u yoqqa bormasligimiz lozim. Zero barchamizni agar qurshib olsalar, bir vaqtning o'zida ziyon yetkaza olishadi. Shuning uchun barchangiz shu yerda qolinglar. Men va yana bir kishi birga boramiz. Agar ular biz bilan yaxshi muomalada bo'lsalar, sizlar ham kelib qolasizlar. Agar bizga zarar yetkazsa, unda sizlar vaziyatga qarab qaytish kerakmi, jang qilish kerakmi yoki turgan joyining o'zida qolish kerakmi, bunga qaror chiqarasizlar. Harom ibn Malhon va uning sherigi u odamlarga yaqinlashganda Bani Omirning sardori bir kishiga ishora qilgach, u kishi Harom ibn Malhonning orqasidan nayza bilan hujum qildi. Uning bo'ynidan qon otilib chiqdi. U qonni o'z qo'llariga olib, Ka'baning Parvardigoriga qasam, men muvaffaq bo'ldim. Ka'baning Parvardigoriga qasam, men muvaffaq bo'ldim dedi. Shundan so'ng uning sherigi ham shahid qilindi. Yana muntazam hujum uyushtirib, qolgan 70 kishini ham shahid qildilar. Bir yoki 2 kishi omon qolgan. Bu kishilar zolimona hamda aldov yo'li bilan shahid qilinayotganlarida shunday deb duo qildilar: Ey Alloh, bizning qurbonliklarimizni qabul qilgin. Bizning bu ahvolimizdan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar yetkazgin. Bu yerda xabar yetkazish uchun hech qanday vosita yo'q. Chunonchi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Hazrat Jibril alayhissalom bu sahobalarning salomini yetkazib, ularning ahvolini hamda shahodatlaridan xabar berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga
taxminan barcha sahobalarning shahid qilingani to'g'risida xabar berildi. Men aytib o'tganimdek, bu sahobalar 70 ga yaqin edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam barcha sahobalarning shahidligidan g'am alamdaydilar. U zot sallallohu alayhi vasallam 30 kungacha bu qabilalarga qarshi "Ey Alloh, bulardan kimlar ushbu zulmni qilgan bo'lsa, o'zing ularni ushlagin" deb duo qilib turdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu shahodatlarini nihoyatda buyuk shahodat deb marhamat qilganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom ushbu ishq va muhabbat hamda din uchun azimu shon qurbonlikni zikr qilib shunday deydilar: muhabbat shunday narsaki, u barcha ishlarni qildiradi. Bir kishi birovga oshiq bo'lganida ma'shuqi uchun nima qilmaydi. Huzur alayhissalom dunyoparast kishilarni misol keltirib deydilar: bir ayol birovga oshiq bo'lgan edi. Uydagilari uni sudrab qaytib olib kelib, unga turli aziyatlar yetkazar edilar. U ayol kaltaklanib ham men lazzatlanaman deb aytar edi. Holbuki dunyoparast kishilarga yolg'on muhabbatlar va fisq va fujur tusida yuz beradigan ishqda aziyat va qiyinchiliklar chekishda lazzat topiladi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: dunyoparast kishilarning ahvoli shundoq bo'lsa, unda o'ylaninglarki, Alloh taolaga samimiy oshiq bo'lgan va uning ostonasiga jon fido qilishni istagan kishi aziyat va qiyinchiliklarda qanchalik lazzatlanishi mumkin. U zot alayhissalom yana deydilar: Sahoba ikrom rizvanullohi alayhim ajmain ahvoliga qaranglar. Ularga Makkada ne aziyatlar yetkazilmagan. Ulardan ba'zilari ushlanib, turli aziyat va qiyinchiliklarga tushirilgan. Erkaklar bir tomonda qolib, ba'zi musulmon ayollarga shu qadar og'ir aziyatlar yetkazilganki, ularni tasavvur qilib ham tana tetrab ketadi. Agar ular makkaliklar bilan birga bo'lishganda edi, ular hurmat qilinar edi. Zero bularning ular bilan qarindoshchilik aloqasi bor edi. Ammo qaysi narsa ularning aziyatlar hamda qiyinchilik to'fonida haq ustida qoyim qilib turgan. Bu narsa haqni sevgani sabab ko'kraklaridan otilib chiqqan lazzat hamda halovat chashmasi edi. U zot alayhissalom yana bir voqeani misol keltirib shunday deydilar: bir sahoba to'g'risida shunday rivoyat qilinadi: u sahobaning qo'llari kesilganda men tahorat olaman dedi. Nihoyat boshi kesilganda sajda qilaman dedi. Shunday deyayotgan payt vafot etdi. Vafot paytida u kishi: "Ey Alloh, ahvolimdan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xabar bergin" deb duo qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u payt Madinada edilar. Jibroil alayhissalom borib "Assalomu alaykum" dedi. U zot sallallohu alayhi vasallam "Va alaykum assalom" dedilar va bu voqeadan xabar topdilar. Qisqasi, Alloh taolo zotidan topiladigan lazzat halovatdan so'ng inson bir qurt kabi ezilib o'limni ham ma'qul ko'radi. Xuddi men Ka'baning Parvardigorini topib oldim deb aytgan sahoba singari, ya'ni men ishqining intihosiga yetdim. Mo'min kishi qattiq azob uqubatlarni ham yengil sezadi. Darhaqiqat mo'minning belgisi ham shuki, u qatl etilish uchun tayyor bo'lib turadi. Shuningdek, agar biror kishiga sen nasroniy bo'l, aks holda qatl qilinasan deb aytilganda ko'rish kerakki, uning nafsidan qanaqa ovoz chiqadi. U o'lim uchun tayyor bo'ladimi yoki nasroniy bo'lishini afzalroq ko'radimi? Agar u o'limni afzalroq ko'rsa, u haqiqiy mo'mindir, aks holda kofirdir. Qisqasi, mo'minlar duch kelgan azob uqubatlarda
ich ichidan lazzat bo'ladi. O'ylanib ko'ringlarchi, agar bu azob uqubatlarda lazzat bo'lmaganda edi. Payg'ambarlar bu azob uqubatlar bilan bir uzoq vaqt kechirarmadilar. Keltirilgan sahobalarning misollaridan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bu sahobalarda shunday ruhni puflagan edilarki, ular o'lim paytida ham Ka'baning Parvardigoriga qasamki, biz muvaffaq bo'ldik, biz Alloh taolani topib oldik deb aytar edilar. Bu kishilar ezgu ishlar qilguvchi kishilar edi. Ularga zulm qilingan paytda qurbonliklar qilar edilar. Ular bugungi guruhlar singari zolim bo'lib ish qilmas edilar. Bu guruhlar nojo'ya ishlarni qilib, biz shahid bo'ldik, jannatga kiramiz deb aytishadi. Bu kishilar oldingi kishilardek emas. Bu kishilar zulmga qarshi jang qiladigan kishi edilar. Ular zulmni tarqatguvchi emas edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir ansoriy sahobasi Hazrat Ibn Amr to'g'risida shunday bir rivoyat qilinadi. U kishi Uhud jangiga ketayotganida o'g'liga shunday dedi: "Eng birinchi shuki, menga shahidlik ato etiladi. Ehtimol u kishi biror tush ko'rgan yoki Alloh taolo unga xabar berib qo'ygan edi. Mening o'limimdan so'ng o'z opa-singillaringga g'amxo'rlik qilasan. Bir yahudiydan men qarz olganman. U qarzni mening xurmo bog'larimdan daromad tushganda to'lib qo'yasan." Demak, Alloh taolaga bo'lgan muhabbat, taqvo, pokizalik va haq huquqlarni ado etish me'yori ana shunday edi. Jangga ketyapti. Joniga hech parvo qilmadi. Aksincha men shahid bo'laman va shahidlik saodatiga ega bo'ladiganlarning eng birinchisi bo'laman deya suyunmoqda. Qizlarim voyaga yetgan, ularning haq huquqlarini ham ado etish kerak degan hech qanday tashvish yo'q. Bu haq huquqlarni ado etishda birinchidan Alloh taolaga tavakkul qildi. So'ngra o'g'liga sen boshliq bo'lib, bu haq huquqlarni amalga oshirib, opa-singillaringga g'amxo'rlik qilasan deb nasihat qildi. Yana qarzni ado etish uchun ham tashvish bor. Ya'ni yahudiydan qarz olganman. Uni o'z cho'ntagingdan to'la deb aytmayman. Xudo xolasa bog'lardan daromad tushadi. Undan to'lib qo'yasan. Senga bu narsani ham xabar qilmoqdamanki, qarzni ado etish bo'yicha islomning hukmi bor. Sen qarzimni to'lagach, mol-mulkimga voris bo'lasan dedi. Hazrat Abdullahning shahidligi va qurbonligini Alloh taolo qanday e'zozlagan? Bu haqda quyidagicha voqea uchraydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdullah o'g'lining g'amga botganini ko'rib, ta'ziya bildirgan holda shunday dedilar: "Men senga quvontiradigan narsani aytib beraymi?" Yana dedilar: "Alloh taolo otingni shahid bo'lganidan so'ng o'z oldida o'tirg'izib, men nimani so'rasang senga ato etaman" dedi. Hazrat Abdullah o'z Parvardigoriga: "Ey Allohim, men sening bandalik haqqingni ado etmadim. Qaysi yuz bilan sendan so'ray?" dedi. Ibodat hamda qurbonliklar yuqori me'yorda edi. Bundan qat'iy nazar, men bandalik haqlarini ado etmadim, qanday qilib sendan o'z xohish istagimni bildiray deb aytmoqda. Ey Alloh, sen nimani ato etsang, bu sening marhamating va fazlingdir. Yana deydi: "Agar sen xohish istagamni so'rasang, xohish istagam shuki, meni yana dunyoga qayta yubor, toki men payg'ambar bilan birga bo'lib, dushmanlar bilan kurashib, yana shahid bo'lib qilay." Alloh taolo dedi: "Men qaror chiqarib qo'yganmanki, kimga bir marta o'lim bersam,
u qaytadan dunyoga yuborilmaydi. Shuning uchun bu xohish istagan amalga oshmaydi. Shahidga beriladigan maqom martaba albatta topiladi. Shuningdek, yana bir sahoba Hazrat Amr ibn Jumuhning qurbonlik va shahidlik zikri shunday rivoyat qilinadi. Bu sahoba o'z oyog'i xastaligi sabab oqsoqlanib yurar edi. Xastaligi og'ir bo'lgani uchun o'g'illari Badr jangiga qatnashishiga yo'l qo'yishmadi. Uhud jangi payti kelgach, dushmanlar birgalashib musulmonlarga qarshi hujum qilganlarida u o'z o'g'illariga shunday dedi: "Endi men sizlarning gapingizga quloq solmayman. Men albatta qatnashaman." Chunonchi mazkur sahoba Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurida hozir bo'lib shunday dedi: "Mening o'g'illarim oyog'im xastaligi sabab jangga qatnashishdan to'smoqdalar. Ammo men sizlar bilan birgalashib jihodga qo'shilmoqchiman." Yana dedi: "Allohga qasamki, men umid qilaman, Alloh taolo mening qalbimdagi xohishimni amalga oshirib, menga shahidlik ato etadi va men o'z oqsoq oyog'im bois jannatga kiraman." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Xastaliging sabab senga jihod farz emas. Biroq agar xohishing bo'lsa, unda qatnash." O'g'illariga ham qatnashaversin deya marhamat qildilar. Chunonchi Hazrat Amr jangda qatnashib shunday duo qilib turdi: "Ey Alloh, menga shahidlik ato etgin. Meni muvaffaqiyatsizlik holida uyga qaytarma." So'ngra bu sahobaning xohish istagi amalga oshib, u Uhud maydonida shahid bo'ldi. Demak, bu zotlarning iymoni va ishonchlari nihoyatda kuchli edi. Istagan sahobaning voqeasini kuzating. Ixlos va vafo hamda Alloh taolaga jonlarini taqdim etish uchun doimo shay bo'lib turar edilar. Hazrat Abu Talha bir ansoriy sahoba bo'lgan. U merganlik bo'yicha nihoyatda mashhur edi. Badr jangida merganlik qilib, o'z mahirligini ko'rsatgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Talha oldiga o'qlarni yoyib qo'yinglar deb marhamat qilar edilar. Zero u nihoyatda zudlik bilan o'qlarni otib turar edi. Uning o'qlari nishonga tegar edi. U kishi Uhud jangida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldilarida qalqon bo'lib turish imkoniga ega bo'ldi. Hazrat Talha o'z qo'li bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yuzlarini to'sib olgan edi. Abu Talhaga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldilarida turib shijoat hamda jasurlik javharlarini sochishiga imkon topilgan. Bu kishi jang mobaynida qo'rqmay, mardlarcha eng xavfli joylarda turishni yoqtirar edi. Toki islomni nabud qiladigan dushman bilan jang qilib, dunyoda tinchlik va omonlikni o'rnata olsin. U zotlar zulm qilish uchun jang qilmaganlar. Ammo dushman ularga hujum qilganlarida ular qo'rqoqlikni ko'rsatmay, botirlik va jasurlik javharlarini namoyish etdilar. Ular Alloh taolo roziligiga erishish uchun o'zlarining barcha salohiyatlarini ishga soldilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar: Alloh taolo tomonidan belgilangan narsa albatta bo'lib qoladi. Vositalar hech narsa emas. Alloh taolo deydi: Mening yo'limdan yursangiz, murog'aman kasira topasizlar. Alloh taolo niyat xolisligi bilan qadam tashlaydigan kishi bilan birga bo'ladi. Balki inson betob bo'lsa, uning betobligi uzoqlashadi. Sahobalar misollariga qaranglar. Darhaqiqat sahobalar misollari butun payg'ambarlar misollaridir.
alloh taolaga amal yoqadi. Ular echkilar singari o'z jonlarini qurbon qildilar. Buning misoli nubuvvatning shakl shamoiliga o'xshaydi. Bu shakl shamoil Adem alayhissalom davridan beri kelmoqda. Ya'ni nubuvvatning shakl shamoili, maqom martabasi va u haqdagi tasavvuri Adem alayhissalom davridan boshlanib kelmoqda. Bu maqom martabani tushunmas edik. Biroq sahobalar shakllashtirib, sidq va vafo nima ekanligini ko'rsatib qo'ydilar. U zot alayhissalom davom etib deydilar: Hazrat Isa alayhissalomning ahvolini hech so'ramanglar. Musa alayhissalomni birov sotmadi. Biroq Isa alayhissalomning havariylari uni 30 tangaga sotib yuborishdi. Qur'oni Karimdan Hazrat Isa alayhissalom o'z havariylarining sodiqligiga shubhalangani isbotlanadi. Shuning uchun taomni so'rab va na'lam an qad sadaqtana dedilar. Toki sening rostgo'yliging va yolg'onchiliging isbotlansin. Bundan ma'lum bo'ladiki, taom nozil bo'lishidan oldin ularning ahvoli bilguvchilarnikidek emas edi. So'ngra sahobalar qanaqa notinch hayot kechirgan bo'lsalar, uning misoli ham uchramaydi. Sahoba kirom guruhi e'zozlash va o'rnak olishga loyiq ajoyib guruh edi. Ularning qalblari ishonch bilan limmo-lim edi. Ishonch paydo bo'lganda dastlab inson mol-mulkini beradi. Ishonch yanada oshganda ishonchi bor kishi Alloh taolo uchun jon berishga ham tayyor bo'ladi. Ushbu ishonch Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ilohiy quvvatlari tufayli doimo oshib turdi. Bu sahobalarning kundalik munosabatlarida ham Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan ishq muhabbatining ajoyib manzaralari ko'rinadi. Ular o'z muhabbatini izhor etish fursatini hech qo'ldan boy bermas edilar. Hazrat Abdullah ibn Amr haqida shunday rivoyat naql qilinadi. U doimo kundalik munosabatlarida ham Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan o'z muhabbati va vafosini izhor etish uchun tirishib turar edi. Rivoyatga ko'ra, bir marta o'z o'g'li Hazrat Jabir orqali uyda pishirilgan bir shirinlikni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xizmatlariga yubordi. O'g'li qaytib kelganda undan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biror nima dedilarmi deb so'radi. U dedi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Jabir go'sht olib keldingmi deb so'ragan edilar. Shunda Abdullah ibn Amr dedi: Mening hojimning go'shtga mayli bor. Darhol uydagi bir echkini so'yib, go'shtini pishirib Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xizmatiga yubordi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu sababli uning oilasi uchun duo qildilar. Dastlab sahobalar o'z qarindoshlariga da'vat qilganlarida ko'p qiyinchiliklarga duch kelganlar. Ba'zi joylarda o'g'il musulmon, ota musulmon emas. Ba'zi joylarda erkak va ayol musulmon bo'lgan bo'lsa, boshqa qarindoshlar ularni qiynashar edi yoki ularga nafratlarini bildirishar edi. Hazrat Amr bin Jumudan oldin uning o'g'li bayt qilgan edi. Otasi mushrik bo'lib, u otasiga da'vat qilar edi, ammo u tan olmas edi. O'g'li otasining uyida bezatib qo'yilgan botni kechasi ko'tarib kelib, ahli kutasiga tashlab yubordi. Hazrat Jumu uni qidirib qaytadan olib keldi. Yana g'azablanib dedi: Mening butim bilan kim shunday muomala qilganini bilib olganimda uni qattiq jazolardim. Keyingi kuni o'g'li otasining buti bilan oldingidek muomala qiladi. Otasi butni yana bir chuqurchadan topadi. Nihoyat bir kuni Amr bin Jumu
o'z butini yaxshilab tozalab va bezatib, o'z qilichini yoniga qo'yib qo'ydi. Yana butga deydi: "Men bilmayman, sen bilan kim shunday muomala qilmoqda. Biroq endi men qilichni yoningga qo'ymoqdaman. Sen o'zingni qo'riqlaysan." Keyingi kuni qarasa, buti yana yo'q edi. Qidirganda axlat ombori ustida o'liq it bilan bog'langanini ko'rdi. Amir bu ahvolni ko'rib o'ylana boshladiki, qaysi butni men o'zimga xudo qilib olgan bo'lsam, u qilich yonida bo'lishiga qaramay, o'zini qo'riqlashga ham kuchi yetmasa, u meni qandoq himoya qiladi? Chunonchi u butga qarab dedi: "Agar sen haqqoniy xudo bo'lganingda edi, shunday itning bo'yniga ilinmagan bo'larding. Demak, men buyuk va azim Allohga maqtovlar aytaman. U rizq ato etguvchi va adolat qilguvchidir." Ansorlar ichida eng oxirida islom qabul qilguvchi kishi Amr bin Jumu edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'z sahobalari bilan muhabbat qilishlarining o'zgacha uslubi bor edi. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ilohiy kuchlari sabab bu sahobalarning Alloh taolo bilan aloqasi o'rnatildi. Shunda ba'zida Alloh taolo ham bu sahobalarga to'g'ridan to'g'ri yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqali ato etar edi. Bu narsadan ham sahobalarning maqom martabalari ma'lum bo'ladi. Hazrat Ubay ibn Ka'bning Alloh taolo bilan bo'lgan aloqasi bo'yicha bir o'zgacha martaba bor edi. Buxoriyda shunday rivoyat qilinadi. Bir marta payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga: "Alloh taolo menga senga Qur'on o'qib berishimni buyurdi" dedilar. Hazrat Ubay ibn Ka'b hayratlanib, Alloh taolo mening nomimni, ya'ni butun olamlar parvardigori mening nomimni tilga olib, sizga Qur'on o'qib berishingizni buyurdimi? dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ha, nomingni tilga olib buyurgan." Shunda Ubay ibn Ka'b hissiyotlarga berilib yig'lay boshladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga Bayyana surasini o'qib berdilar. Keyinchalik bir marta bir kishi Ubay ibn Ka'bdan: "Siz buni eshitib suyungan bo'lsangiz kerak" deb so'raganida, u javoban dedi: "Alloh taolo o'zi mening marhamatlarim va fazllarimni ko'rib suyuninglar deb marhamat qilgan bo'lsa, unda men nega suyunmayin?" Hazrat Ubay ibn Ka'b Qur'onni ham yaxshi tushunar edi. Bir marta payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undan Qur'oni Karimning qaysi bir oyatini eng ulug' deb aytsak bo'ladi deb so'raganlarida, u dedi: "Alloh taolo va uning rasuli yaxshiroq biladi." So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qayta so'raganlarida, "Ayatul Kursini ulug' deb aytsak bo'ladi" dedi. Men 2-3 hafta oldin Ayatul Kursi to'g'risida aytib berayotganimda bu rivoyatni bayon etgan edim. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xursandchiliklarini izhor etib dedilar: "Ey Ubay, Alloh taolo bilimingni muborak qilsin. Haqiqatan Ayatul Kursi Qur'oni Karimning ulug' oyatidir." Yana bir rivoyatga ko'ra, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlarining vafot etgan yili Hazrat Ubay bilan birgalashib to'liq Qur'onni xatm qilgan edilar. Hazrat Ubay Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhuning ruxsati bilan odamlarga Qur'on ilmi hamda tafsirini o'rgatar edi. Ushbu sahobalar rivoyalanaverib nihoyatda yuqori darajalarni egallaganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: "Rivoyalanish tadrijan bo'ladi.
shuning uchun sahobalardagi rivoyatlanish ham tadrijan bo'lgan. Sahobalar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ko'rib to'liq rivoyatlanishni xohlar edilar. Ammo bu rivoyatlanish bir vaqt bilan bog'liq edi, ya'ni tadrijiy bo'lar edi. Nihoyat sahobalar dunyo topmagan narsalarni topdilar va dunyo ko'rmagan narsalarni ko'rdilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom yana bir joyda sahobalar to'g'risida shunday deydilar: sahobalar davriga nazar solsak, sahobalar bir chayqalab top-toza bo'lgan idishlar singari pokiza edilar. Ularning qalblari ham xuddi shunday pok edi. Bu qalblar ilohiy kalomning nurlaridan ravshan edi va nafsoniy gina qudrat zangidan tamomila pok edi. Ularga qad aflaha man zakkaha degan so'zlar to'g'ri keladi. U zot alayhissalom yana deydilar: sahobalar shu qadar sidq va vafo ko'rsatdilarki, ular nafaqat butparastlik va insonga sig'inishdan yuz o'girdilar, balki ular ichidan dunyoga bo'lgan talab barham topib, ular Xudoni ko'ra boshladilar. Odamlarga laganbardorlik qilish, ularni yolg'on maqtash ham insonga sig'inish hisoblanadi. Ular Alloh taolo yo'lida shunday jo'shqinlik bilan fidoyi edilarki, go'yo ularning har biri Ibrohim edi. U zot alayhissalom yana dedilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir tanadik bo'lib, sahobalar esa u zotning a'zolari edi. Alloh taolo bizga haqiqiy shaklda sahobalarning maqom martabasini tanib olishga kuch-quvvat ato etsin va ularning izlaridan yurib, o'z ixlos va vafosini oshirishga imkon ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.